G'azovatdan kelgan Dilshod og'a Spark Matiz avtomashinasini berdik. Barter qildik Masakil bilan. Mashinani yil 2007 yil, 4 yumshoq balon, metan gazda установка qilingan, ichi salon holatlari toza, чехол lar qo'yilgan. Yurgan kilometrlari 256 ming. Rozimisiz? Ben razı, sen razı olsan oldu. Kim adında Masakil? Masaki dükkanı adında. Doğru kim alsa dükkandan adını ötedi. Ha, kime satgan vaqtimizda kim olsa adamdan, xudo xolasa. Tamam. Atabek'ten doğru. Otabekka borib turib, shu suratga yozdiramiz, to'g'rimi? Tamam, yazdır balasına. Razımız usta. Ben razı. Asad to'ylarimining bundan izi ulayavergay basma bas bo'ldi ag'aylar. Javob savdoda milliy savdolarimiz ham bor. Kelaverasizlar. Masakilmi, mashinmi? Sizlar uchun xizmatdamiz. Sizlarga удобный tarafini aytib, sizlarga удобный bo'ladigan.